Xuddi shunaqa holatda bizga yordam beradi. Mana manmi? Skripogimiz. Mana ko'rishinglar mumkin. Oynani muzini tozalab beradi. Mana uzganim yo'q videoni. Mana. Qaynoq suv to'kib oynani sindirgandan ko'ra eng zo'ri mana mana shu. Yomon qotib qopti lekin. Bir qo'llab qo'y. Abbos bitta yordam berdi. Mana. Qaranglar qanaqa bo'ladi o'zi. Oynani mana shuna qilib tozalasangiz mana. Orqasi bilan bitta aylantir endi. Mana qaranglar. Oo. Agar qor bo'lsa, shotka tarafini ishlatasizlar mana mana bu yoq tarafini. Mana. Qorni tozalab beradi. Mana. Oo. Mana. Endi bu yog'ini mana. Ochib yorsa bo'ldi. Agar qaynoq suv tepiladigan bo'lsa, oyna sinadi. Azgina video cho'zilib ketdi-yu, no, kerakli video. To'g'rimi? Buni uzun marketdan olsanglar bo'ladi, hozir silkasini joylashtirib qo'yaman. Bu shotka, skribok ikkalasi bittada. Ishilmaydi, oynani. Mana, oynani qirib tashlamaydi. Yerishini kuradigan bo'lsa, yarim soat vaqt ketadi. Xullas shunaqa gaplar. Mana shunaqadan olsanglar, ishingizlar tezlashadi. Mana o'tirdinglar. Shuna mashinada mana. Hoppa. Mana. Voy, hamma yo'q mana. Mana top toza. Ketdi endi. Mana suvlari ham chiqadi. Izamerzakadan ham qo'yib qo'yganmiz.